Batıl sözler degende günah boladigan asası yok sözler. Bunga ulamalar birinci derecede bemaza, yani ki cinsi alakaga, şunaqa uyat işlerge taalluqli gaplarını gapirishni aytiladi. O'zi rost, gap rost. Lekin gapirib bo'lmaydigan uyat gap. Ana bundan odam o'zini tiyish kerak ekan. Bemaza, beodob, besharm gaplardan tiyish kerak ekan. Undan keyin botil so'zlarni bir darajasi yuqorilasa, undan ko'ra kattarog'i urush janjal. Bir-biri bilan janjal qilish, tortishish, maniki to'g'ri san nima bo'lsan deyish ma'nolari ham nihoyatda noto'g'ri. Janjal, tortishuv so'zlari dinga taalluqli bo'lsa, dedilar ulamolarimiz, bilgan kishi ochig'ini aytib, bu gap bundoq jim bo'linglar deyish kerak. Dunyoga taalluqli bo'lib, pul talashmi, obro' talashmi, qandaydir o'tib ketgan bir balolarning talashmi bo'lib, bekor vaqtini o'tkazib, bir-birim bilan urush janjal qilayotgan bo'lsa, ikki taraf ham jim bo'lsin. Buni umuman foydasi yo'q narsasin bundan, deydi. Ana bu narsalarga ham biz hammamiz e'tibor berishimiz kerak ekan.